Alaykum, hurmatli fuqarolar. Balandroq ovozda. 27 may Qurbon namoz munosabati bilan 26 may kuni bozor bo'ladi. Bemalol kelaveringizlar. Hamma bozor ishlaydi 26 may kuni, ikkinchi kun. Seshanba kuni. Kuni. Seshanba kuni, ha? Seshanba kuni bo'ladi. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun 21 may sanasi bilan Surxondaryo viloyati Jarqo'rg'on tumani Kakaydi qo'rg'onidagi payshanba chorva bozoridan videoroliklar tayyorlab boshlaymiz. Video boshlanmasdan bir donadan layk bosib qo'yaverasizlar. Oxirgi paytlar layklar juda kam. Juda kamchilik qo'llab quvvatlayapti kanalimizni. Videomiz ko'proq odamga ko'rinishi uchun iltimos sizlardan layk bosib qo'yaverasizlar. Mana bu qo'chqorni 6 millionga bermadim dedi. Kattasi qancha bo'ldi ekan, bobo, kattasi? 13 bo'lmadi, 13 deyapmiz. Necha? 13 million aytilish, ha? Bu shishakmi, nima? Yoshi qanday? Savdosi ham bo'lgan. Ha? 9,5 bo'lib savdosi. 9,5 millionga berilmagan shishak chori, panja, chori qo'chqor. Azizlar, mana kattaligiga e'tibor berasizlar. Kakaydi bozorida bunday sifatli qo'chqorlar juda ham ko'p kiradi. To'rtta narxi beraman. Bular qayerdan kelyapti ekan sotuvga qo'ylar? Jarqo'rg'ondan, ha? Mana shular qancha bo'lib qoldi sovliqlar? Savdosi 4 millionga olib beribman bu yerda. 4 million bo'lsa oling deyapti. Katta oqlarichi, aka, qizillar, oqlarchi? Bular 4,5 bu. 4,5dan ular tepadagi. Demak, hozirgacha layk bosmagan bo'lsalaringiz layk bosib qo'yaverasizlar. Biz esa qisqacha ko'rsatib o'taveramiz. Azizlar, Surxondaryoda bunaqa katta assortimentdagi натяжной потолок ishlab chiqarish sexi bu o'rtada bo'lmasa kerak. 4 dollardan kvadratini. 4 dollardan kvadrati hali bunaqasi bo'lmagan. Azizlar, mana juda ham chiroyli hamda bejirim ko'rishlaringiz mumkin. Agar buni yopishtirishni biladigan ustangiz bo'lsa, bu yerdan sexdan o'zingiz olib ketib, bemalol uyingizga olib borib bitkazsalaringiz bo'ladi. Ham arzonga tushadi, cho'ntak bop, hamyonbop bo'ladi. Bu baraka bo'ldimikan? Takami? Olindimi? Necha ollaringiz? 2 million 800 ga azizlar olingan takalardan. Bular egalarisizmi? 2,5. 2,5dan aytilishimi? Hammasi echki, taka aralash. Takada. Demak, qayerda takalari? Qayerda takalari? Qiziriqniki. Demak, ularda izi ko'p, a? Izi ko'p, a? Qo'ylar ham sizlardanmi? Boshqa. Demak, 2,5 aytilishi. Assalomu alaykum. Aka, qandaysiz? Zo'rmisiz? Bular to'qli, sovliq aralashmi? Ha, bu tusoq. Tusoq, Tusoq qo'yaman. tusoq qo'ylar. Qani qayerdan kelyapti sotuvga? Ukrainadan. Tepadan, Xalqobod a? mahallasi. Tepadan Ukraina tomonidan Xalqobod mahalladan kelyapti ekan. Demak, qancha so'rayapti xaridorlar? Xaridorlar 4 million 300dan 4,5 so'rayapti. 43 dan, xo'p, Ha. bermayapsiz. Berganmiz. Nechidan bo'lsa oling dedingiz? Endi nechidan deb aytmadim. 4,5ga tomon qarab haydasaman. Ha. Mana ko'raverasiz. Bularga nomer qoldirmaysizmi? Xaridorlar uyingizdan so'rashi mumkin. Qoldiramiz. Ayting. 99 99 kodi bilan 960 960 60 42. 60 42 raqamga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Uyda izi ko'pmi? Izi ko'p. To'ylarga qo'chqorlar ham bormi yo'qmi? Bosh uy qilib jo'natishga deylik. Qo'chqor ham bor. Ko'p, a? Gap yo'q. Savdongiz 4 million 300 dan bermayapman deyapti. To'rttasini. Demak, qo'zilarni mana qayerda qo'zilari bular? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kimlardan qo'zilar? Qo'zlar Qumqo'rg'on Tebatni qo'zlari. Sizlardanmi? 3, 6, 9 nechta bor? 12, 15, 16, 17 ta. 17 ta. 17 dona. Bir qo'raning moli. Demak, bular qaysi oy tug'ilgan? Fevral oyi tug'ilgan. Fevralda tug'ilgan qo'zilar. Xo'p. Xaridorlar qancha so'rayapti? Erkak, urg'ochi? Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqorchi, fevralda tug'ilgan. Qancha so'radi xaridor? Bir joyda bo'lsa bor, kelishtirib berib beramiz hammasi. O'zi necha aytilishi? Aytilishi 3 million 800 bog' qo'yyapmiz. Xo'p, 38 dan. Kelishtirib ayting bular, birdan nomer qoldirib yuboraylik, og'a. 3,5 o'zi berib beramiz. 3,5. 3,5 dan ham xayri barakasiga sal o'tish yo'qmi? Qaramaga deydi, nima deydi? Ayting. 94lik 94 kodi bilan 843 843 60 80 60 80. 80 raqamga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Demak, Qumqo'rg'on Tebat dedingiz, a? Qaysi tomonida edi? Birinchi fermada. Tog'i tagida-da. Birinchi fermadan kelyapti, gap yo'q. Telefoningizni doim ishlatib qo'ying, savdongizni bersin. Rahmat. Sog' bo'ling aka, xo'p. Qani aka, assalomu alaykum. Charchamayapsiz? Egalari bormikin qo'zilarni? Qo'zi sezonga aytang, qo'zi sezonga. 42dan deyapmiz, rais. 42 dan katta katta qo'zi qo'chqorda, qo'zi qo'chqorlar. Qaysi oy tug'ilgan bular? Qaysi oy? Dekabrski, noyabr. Dekabr, dekabr. Dekabr qo'zi. Taqalganini eshitdingiz bularni? Kelishtirib beramiz. Kelishtirib berasiz. Bular ham sizlardanmi? Bular boshqa. Gap yo'q. Demak, bunga nomer qoldirmaysizmi xaridorlarga? Izi ko'p bo'lsa agar. Mayli, yozing. Manzil qayerda? Manzil? Manzil Bobotog'. Bobotog'da. Nomer ayting. 93. 93 kodi bilan aytavering aka. 92. A? 392. 392 Yana 92. 92 82. 82 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Mana. Qo'zi qo'chqor olaman deganlar bo'lsa. Aka, bu takamikan? Sarkada. Qancha bo'lyapti savdosi? Qorasi 2,5 bo'lib qoldi, ko'gi 2 so'rayapti. Ko'k 2ga, bunisi 2,5. Bermay turibsiz. Ko'rilyapti, bermay. Sal chiqsa baraka deyapsiz. Ha, shu. Mana ko'raverasiz. Azizlar, mana Qurbon namozi oldi, narx qanday bo'lyapti deganlar uchun. Bular savdosi qancha bo'lib qoldi ekan, akam? 6dan qo'sa oldi deyapti aka, 6dan. Aha. Nechta beradi? 6 milliondan aytilishi. Katta katta semiz semiz sovliqlar, azizlar. Akajon, men ham bir olaman, yengil berib sotaman aka. Bir ikki berib olaman akajon. Qani, assalomu alaykum. Aka, qandaysiz? Savdosi qanday bo'lyapti bularda? Sizlardanmi, sizdanmi? Sizdan ha? Chekkada qo'chqorcha qancha bo'ldi? Malla. Savdo bo'lgani yo'q, 4 deyapmiz. Endi bozor ham endi boshlandi-da, quyosh endi chiqyapti-ku. To'g'rimi? Lukka sotiladi. Ha, bu. Assalomu alaykum. Shoxlarni qancha deysiz? Qaysini? 3,5dan deyapmiz, so'rayveradi. Demak, izi ko'p ha bularni. Ko'p. Xaridorlar hech so'rashyaptimi, yo'qmi sizdan? Nomer qoldiryapmiz-ku, to'g'rimi? 31dan so'rayap bermadi. Boqishga-da. Jirni klient mana u. Demak, nomer yana qoldirib bersakchi, chunki har hafta nomer yangilanadi-da. Lukka bir joy. 93lik Qora, qora, 635 24 88 raqam qo'ng'iroq qilaverasizlar. Bu baraka bo'ldimikan ha? Necha ollaringiz bobo? Bo'g'ilmasin, bo'g'ilmasin, ehtiyot qiling. Nechaga tushdi ekan ha bu? 37 ga. Sizlar qancha ollaringiz? 59 ming. Qo'chqorchada ha? Urg'ochi ekan, semizgina ekan, azizlar. Mana. Aka, sovliqlar qancha bo'lib qoldi? Sovliqlar 42dan so'rayapti. 42 dan. Qisirmi, bo'g'ozmi? Qisir hammasi. 3 5 ta. Qisir. 42 dan bermadingiz. Yetib bor ekan aka. Qancha bo'lsa oling dedingiz? Bir yorilib aytdingizmi? 4,5dan bo'lsa. 4,5 dan bo'lsa baraka, mana ko'raverasizlar. Azizlar, Kakaydi bozori to'lib toshgan bugun. Kakaydi bozori to'lib toshgan bugun. Qaysi baraka bo'ldi, ha? Og'a, qaysi baraka bo'ldi? Aka, baraka endi bo'lyapti. Endi ha? Bularga qanchadan baho qo'yilyapti? Ularga 38dan baho qo'yilyapti. Xo'p, bo'lishi qanchadan? Bo'lishi aka 37. 37 dan bo'lsa baraka deyilyapti. Qarang, so'yishga tayyor qo'chqorlar qaysi tomonda ko'proq? Shu yigitda bor. Shu odammi? Sovliqlardan yana bir to'dasini ko'rsatib o'taman. Qani aka, savdosi qanday bo'lyapti bular? 4,5, 43 ming qilyapti. 4. 4. 5 million deyapmiz. 5 dan aytilishi. Ha. Bular qisirmi, bo'g'ozmi? Qisirligi 2 bor. Uzr, uzr. Demak, kelishtirib beraverasizmi Surxon Abzur obunachilariga? Berib beraveramiz aka. Bizni ko'p bularni. Ko'p bizni. ko'p. Qayerdan kelyapti? Qashqadaryo. Qashqadaryo bilan Surxondaryoga dastavkangiz bormi? Bor, bor. Bor a? Bor, bor. Nomer qoldiraylik. Ayting. 97. 97likmi? Ha, Aha, 97. 291. 200, 291. 52 64. 52. 64. 64 raqamga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Surqash bo'yicha доставка bor. Katta katta sovliqlar. Qanchadan bo'lib qoldi ekan, aka? 4,5dan. 4,5dan aytilishi. Bular qisirmi, bo'g'ozmi? Qisirmi, bo'g'ozmi? Qisir. Qisir. Yana ham kelishtirib berasizmi, aka? Men savdo qildim birovga. Aka, 4,5 aytyapsizmi yo bermadingizmi? Aytilishi. Ye, gap yo'q. Bular qisirmi, bo'g'ozmi? Qisir. Qayerda qo'ylari? Qashqadaryo? Gap yo'q. Demak, mana 4,5dan aytilishi. Bu qo'zilar egalari bormikan? Sizdanmi, aka? Bular o'tgan yilgi qo'zida? Qayerda qo'zilar? Qashqadaryo. Mana, azizlar, qo'zi sezon boshlandi. Bular izi ko'pmi? Izi ko'p. Surxondaryo bilan Qashqadaryoga uyigacha olib borib beralasizmi ko'proq oladiganlarga? Ha? Telefon nomer qoldiramiz. Ayting. 77 kodi bilan 320 0909. 09 09 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar, azizlar. Mana, efirdagilar, sizlarni o'ralaringizdan ham xaridor chiqishi mumkin. Qarang, ko'tara necha deysiz, aka, ko'tara? 3,5dan. 3,5dan ko'tara deb aytilyapti, mana. Ko'raverasizlar. Mana, og'alar, necha so'radingiz, xaridor aka? Qancha so'radingiz? Ayting. 57,5 bo'lyapti. Qo'chqorchada, ha? Orada 50 bo'lsa qolyapti. 57,5. O'zi bitib qolibdi savdosi. Bitibdi. Qanday? Demak, o'sha bitib qolibdi savdosi. 57,5. 57,5ga 58 deyapti. 57,5ga 58. Kelishingizlar, kelishingizlar. O'zi qo'chqor mana. Shuncha ishlab turish 50. Ko'raverasizlar, azizlar, Kakaydi bozori to'lib toshgan. Mana shu bugun bu yoqda labolar deyarli kirmagan desa ham bo'ladi. Qo'y ko'payapti, bova. Assalomu alaykum. Qandaysiz? Charchamayapsizmi? Savdosi qancha bo'lib qoldi, og'a? 10 million 200 bo'lyapti. 10 million 200 bir joyda. Berilmaganda. Ikkovi ham qo'chqormi? Ikkalasi ham qo'chqor. Og'a, donaga ham sotasizmi buni? Bunisini qancha bo'lsa bera olasiz? 5,5 bo'lsa beramiz. 10 million 200 ga, azizlar, ikkitasi bir joyda berilmagan. Qani, qayerda qo'chqorlar ekan, rais? Qayerda qo'chqorlari? Jarqo'rg'onmi? Ha? Bular shaka chiqqani bor, qanday yoshi? Yosh qo'zilar. Demak, qancha so'radi oqdi, xaridorlar oqdi. Aytvoring narxlarni. Bozor bugun necha ko'taryapti? Aytilishi qancha buni? 54, 52, Aha. 36, 36. Aytib turibsizmi? 36 bo'ldi buni. Ha, bermaganingizda, demak. Buni qancha bo'lsa beraverasiz kattani? Buni 6 deb. 56? 6 million so'm. Gap yo'q, mana, azizlar. Demak, Kakaydi bozorida mana bugun Qurbon namozi oldi narxlar qanday bo'lganini egalari bormikan, akalar? Qo'zilar qancha bo'lib qoldi? Oltovini bir joyda 15 million deyapmiz. Oltitasini bir joyda necha million? 15 million. 15 million so'm. Shunda sizga qanchadan to'g'ri kelyapti? 2 milliondan oshyapti, ha? 13 million so'mga oltitasi berilmayapti, azizlar, mana. Bular qo'chqor urg'ochi. Uchovi qo'chqor, uchovi urg'ochi. Uchovi qo'chqor, uchovi urg'ochi, ko'raverasizlar. 13 millionga berilmaydi. Rahmat. Xaridor aka, necha qildingiz? Bu nima? Necha? 5 million. 5 million so'mga qora qo'chqor. Baraka top desangiz, qarang. Yo'q. 5 millionga qora. Necha bo'lsa oling dedingiz, sotuvchi aka? Deganim yo'q aka, 6 baho qo'yapti. O'zi 6 aytdingizmi, 5,5 aytdingizmi? 6 aytyapman, 5 so'rayapti. Qo'zi qo'chqorda. Qo'zi qo'chqor. Mana. Payshanba bozor juda qimmat bo'lib ketdi. Bundan ko'ra zangdan borib bosib kelish kerak. Hamma bozor ham endi shu qurbon namozi oldi shu ahvol aka. Bir ko'tariladi narx. Og'a, nechi qildingiz? 57 bo'lsa bo'ldi. 56 ga bitmay turibdi. Sovliqda semizgina ekan u. Tilab boshlagan. Mana. Kattagina ekan, azizlar. Juda katta qo'y. 56 ga bitmayapti. Sovliqda bular. 52 ga olingan sovliqlardan bittasi mana, azizlar. Ko'raverasizlar. 52 ga. Mayli, xo'p. Xo'p, mayli. Mayli. Mayli, mayli, mayli. Shu qora qancha bo'ldi ekan, a, qora? Qorani 53 qilyapman. 53 ga bermayapti, a? Kelishtirib berib yuboring, a, rais buva. 53 ga bermagan. Где-то 5,5larga ham berib yuborasiz, a. Mana ikkitani bir joyda bo'lyapti. Hozir sizlarni qilib aytgandan keyin bunday qilmang. Men ham ommaga bo'lsa. To'g'ri. O'zini mayli olmang. Endi ol deb o'zini aytgan bo'lsa, bilan nima so'raymiz? Nimaga sen aytganni olib ketamiz? Yeni yezilma bo'ldi. Tursa bor, lekin men hurmatini qilib bergan. Bitta gapiray, berasan shuni, yezilmay bermichi. Ha, voy, men olmang roziman. Yezilmay ber shuni. Oxirigacha o'tirma. Nechi qildi? Xaridor buva nechi qildi? 8 million 300 deyapti. 8dan kamiga bitami yo'qmi? Mana qo'y. 37 da mana bitta chuvalang bilan o'zi aka, azizlar, 37dan 37dan so'rayapti xaridor buva, lekin 38dan ber, chek demaysan. 8 milliondan bering deyapti sotuvchi. 8 millionga bering deyapti, ikkita 4 million. Shu yerdan burchakdan qo'zilarni ko'rsatib yuboraylik. Qo'zilar, bular sotilyapti, bular. Qayerdan kelyapti sotuvga? Akalar, egalari bo'lsa aytingizlar ma'lumotlar. Azizlar, Jarqo'rg'on po'stkayining qo'zilari 3, 6, 8 ta. Demak, qaysi oy tug'ilgan bular? Dekabrski, noyabrski, yanvar, yanvar. Aka, qanchadan baho qo'ydingiz bularga? 4dan deyapmiz. 4dan aytilishi. Demak, xaridor qancha so'rayapti bugun? 34, 33 so'rayapti. 34, 33. Qo'chqor urg'ochi. Bitta urg'ochisi bor. Bitta urg'och, qolgani qo'chqorda. Ha, 29 so'rayapti. Agar aka izi ko'p bo'lsa uyingizda nomer qoldirsak, xaridorlar uyingizdan borib so'rashi ham mumkin-da. Nima deysiz? Hozir nomer qoldirishadi. Demak, uyda izi yo'qmi? Maydalar. Qoldirmaymiz, a? Maydalar. Tushunarli. Demak, har hafta shu yerdamisiz? Shu yerda. Yaxshi, savdongizni bersin, rahmat. Bu sovliqlar qancha bo'lib qoldi ekan, a, sovliqlar? 4 milliondan aytilishimi? Xo'p, bular qisirmi, bo'g'ozmi? 4dan aytilishi bo'lsa, xaridor qancha so'rayapti? 36, 37. 36, 37. Ishlari bormi o'zi buni? Assalomu alaykum. Aka, zo'rmisiz? Ustida tishi yo'qmi? Ustida tishi yo'q, beray. Bo'lmaydimi? 4,5. Demak. Ha, yaxshi. Buni olib bermi? Aka, qayerda qo'ylari manzil? 26 bilasiz. Sharq yulduzi. Mana ko'rasiz. Demak, mana hozir ertalabki savdo. Qisqacha ko'rsatib o'tib. To'g'ri kelsa, ikkalamiz to'lab qolaman. Shu bozor kim biladi? 15 ming berasizmi, 20 ming berasizmi? Sizga xayr. To'g'ri keladi aka, jazmaliga sot. Agar men mana bu yerga berib ketaman. Qaysi soatda? Bu qo'chqorcha olindimikan, sotilyaptimikan? Aha. Qancha aytyapsiz? Ha? 6,5 million aytilish. Xaridor qancha so'radi odamlar? 6,5 aytdi. Aka, kishiga Yarim namoz, yarim. Xo'p, va qo'zilar ko'rsatib olay. Qayerda qo'zilari ekan bular, akalar? Reklamaga tushing. Qayerda qo'zilari, akalar? O'no bilan, o'no. Oq kepkami kim? Og'aynilar, bu qayerda qo'zilari bular? Bobotoğda qo'zilar aka. Qayer? Bobotog'dan kelyapti. Qaysi oy tug'ilgan? Kilo chiqdi, kamida 45 kilo chiqadi. Ya'ni Qaysi oy tug'ilgan? Dekabrski, noyabr Dekabr, yanvar. aralash, ha? bo'ladi. Kattalari ham bor ekan, ha? Bo'ladi, men sizga Qanchadan so'rayapti xaridorlar? Bular nima? 50 tasini ko'tarasiga 33 dan so'rab bermak. Bular ham sizlardanmi? Ha, ikkovi. Ikkita qo'ra. Ha, Yilliktani qanchadan? 33 dan so'rab bergan. 33 dan bermadingiz. 45 ta qo'chqor, 5 ta urg'achisi bor. 45 ta qo'chqor, 5 ta urg'ach. Nechidan bo'lsa oling dedingiz unda? 3,5 dan bo'lsa olsin dedik. 3,5 dan bo'lsa oling deyilgan gap yo'q, mana ko'raverasizlar. 50 ta qo'zi. Bir joyda. Kakayli bozorida berilmaganlar. Azizlar, mana Rais qanday? Charchamayapsiz? Rahmat. O'zingiz qanday? Mana qancha bo'lib qoldi aka? To'xlama. To'xlama bu nima? Sovliq. To'xli deyilyapti, ko'raverasizlar azizlar. Necha aytdingiz bunga? Necha aka? 8 deb. 38 mana ko'raverasizlar. To'g'ridan to'g'ri azizlar. Bozordagi narxlarni yoritaveramiz. Bu katta-katta qo'chqorlar-da, ha? Qayerda qo'chqorlari manzil? Qashqadaryo. Qashqadaryoda. Buni necha so'radi xaridor? 6,5 qilyapti aka. Yoshi qanday buni? Yosh hali qo'zi. Shishaga chiqmaganda. Hali qo'zi qo'chqor. 6,5 aytilishi berilmadi. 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 Kichkinaroqlarichi? Kichkina 6,5 deyapti. 5,5. Nimada olasiz oxiri? Menga qarang, qasam bo'ladi. Bova qaysi biri sizdan? Qo'chqormi? Katta qo'chqor sizdanmi bova? Ha, bobaniki o'sha boba. Qancha so'rabdi xaridor? Bilmadim aka. Sizdanmi? Bobaniki, bobaniki. Ya bu yoqqa qarab kimgadir ishora qilyapti. Bu yoqqa birovga gapiryapti. Boba gapiring bir televizorga chiqing. Bobani tushir bir televizorga chiqarib. Bova necha pulga bermadingiz buni? 5 million. 6 millionga berilmagan. 7 aytdingizmi? 7. Gap yo'q mana azizlar, 6 millionga bobomiz bermagan qo'chqorchani, katta qo'chqor. Bular qaysi oyga qo'zilar? 8 oylik qo'zilar. Demak, aytilishi qancha bo'lyapti? 42 dan savdosi bo'lyapti. 43 dan bo'lsa beradi. 42 dan berilmayapti, 43 dan bo'lsa baraka. Ko'raverasizlar. Azizlar, to'g'ridan to'g'ri bozorni yoritaveramiz. Ha. Og'a, mana qo'chqorchami qora? Qancha so'radi xaridor? 7 deb 6 so'rayapti. 6 ga berilmayapti, 7 aytilishi. Mana ko'raverasiz. Bobur, nechaga bermadingiz? Aytsang ketib qoladi. Nechaga bermadingiz? Yo'q, sharmanda qilmaydi gapini. Bobo, nechaga bermadingiz qashqani? Mayli, o'zingiz ko'rinmaysiz. 47dan bermadim, bular 48 so'rayapti. 47 ga 48. Bermagansiz. Qanchadan chiqsa baraka? Xaridorlar. 5 million bo'lsa beramiz. 5 dan bo'lsa baraka deyapti, ko'rlar. Yana azizlar, ko'proq miqdordagisidan ko'rsatib o'taveramiz. Aka, qanday? Rahmat. O'zingiz qanday? Kayfiyat? 58. Ey, yaxshi. Nima bo'lyapti? Og'riq bor deyapti. Og'a, buni necha aytdingiz bu jindorda? 6 ber deyapti. 6 aytilishi, xo'p. 5 so'rayapmiz, 5. 5 million bermadingiz. 58 ber deyapti. 58. Mana bularchi qo'zilar. Buni 4,5 deyapti. Bularchi? Buni 7 deyapti. To'l qo'chqor. Urug'likka-da? Bu yoshi qanday yosh? Shishak chiqyapti. Og'a, bular sut qo'zimi? Bular sut qo'zi 3 6 tami? 5 ta. Necha so'radi xaridor? 12, 13 so'rayapmiz. Donasini. Urg'ochi qo'chqor. Ha, 20 dan. Endi bunga tomog'iga qaraysiz bu. Aka, bo'lishini qancha deysiz bularni? Bir chekkasidan bo'lsa 15 deyapmiz. Izi ko'pmi faqat shularmi? Bular hozircha. Hozircha shular mana. 1,5 milliondan bo'lsa beraman deyapti aka. Aka, savdosi qancha bo'lib qoldi qorani? Ikkovi 10,5 millionga berilmay turibdi azizlar. Ikkita qo'chqorcha. Yosh. Necha ketdi ekan a? Nechaga olindi ekan a? 57. 57 ga gap yo'q. Sotganga ham olganga ham barakali bo'lsin deb qolamiz. Qurbonlikka mana kattagina ekan. Qo'chqorcha mana 57 ga. Ko'raverasiz. Qaysi yillik ko'rib qoldi og'a? Qo'chqormi? Yoshi qanday? Eshak qo'zi qo'chqorda hali? Hali qo'zi ekan, ha, bo'ldi. Boy old tomoniga qaramabman-da. Necha bo'lsa beraverasiz shuni oxirgi narx? 6 million deyapman. 6 aytilish. Ko'raverasizlar. Bular baraka bo'lganmi aka? Olingan-da bular. Necha olindi aka? 8 million. Ikkita qo'zi qo'chqorda. Mana azizlar, ikkita qo'zi qo'chqor. 4 milliondan 8 million. Ko'raverasizlar. 59. Bitmaganda? Yo'q, bitmay turibdi. Sovliqda. Sog'liq ha. Qisirmikan, bo'g'ozmi? Qisir, ha. Necha bo'lsa taqalgani aytdingiz og'a? 6 dan oshasiz deb turibdi. 6 dan oshsa baraka deydi. 6ni o'ziga ham bitmaymi ekan a? Yo'q, bor deb turibdi. Endi yaxshi so'rashgan. Buni Yaxshi, muomalangizga qaraymiz. boqilgan-da bu. Boqilgan. Gap yo'q, mana ko'raverasizlar. Kakayli bozor. Bu tomonda mol bozor, qora mollar qatori. Hozir biz qo'y bozordamiz. Like bosib, qo'llab, quvvatlab tursalaringiz bor. Aka, qancha bo'lib qoldi qo'chqorcha? Qo'chqor 5,5. 5,5. Berilmadimi? Yo'q. Taqalganini ishlaysizlar buni. 6. 6 bo'lsa baraka deyapti. Yoshi qanday buni yoshi? Qo'zi hali. Shaka chiqmaganmi? Yo'q. Ha, qo'zi ekan a. Ko'raverasizlar. Yetiga qarada. O, mana. Buna qo'chqorlar ishlaydi degan yo'q buni. Qizil qo'chqordan so'raganlar uchun. Hozirda yurgan narsa bu. Qancha so'rayapti xaridor? 5,5 5 so'rayapti ekan. Qo'zi qo'chqorda. Ya yoshi qanday? Shishak. Shishak ekan azizlar. 5,5 gacha qildimi? Necha bo'lsa oling dedingiz aka? Sizdanmi? 65 deyapti. 6,5 mana azizlar ko'raverasizlar. Dangitini qizil qo'chqor. Qaysi 5,5 bo'ldi aka? Qo'yni o'zi ko'rinsa-chi, bova. O'rtadagi sovliq qancha bo'ldi? 4,5. Qizilchi? Qizil. 4,5dan azizlar. Bular qisirmi, bo'g'ozmi? Bir tug'an. Bir tug'an. 5,5 bo'lyapti, 5 dan. 5,5, 5 har xil. Qashqa qo'zim aka? Qo'chqor qo'zi. Qancha bo'ldi? 38 ga azizlar, mana ko'raverasizlar. Mana qizil sovliq qancha bo'lib qoldi aka? 5 million sotildi bu. 5 million sotildi. Ketgan 5 millionga, ha? Gap yo'q. Qisirmidi, bo'g'ozmidi? Qisir. Mana 5 millionga baraka bo'lgan deyilyapti. Qorasi-chi? Bu ham baraka bo'ldi 53. 57 mi? 53 ga qora sovliq ko'raverasiz. Ye, gap yo'q azizlar. Qaysi savdo bo'lyapti og'alar? Savdo qilavering bemalol. Orada nima ko'rinmay qoldingiz og'a siz? Ketaverdingizmi biron joyga? Qancha so'radi xaridor? 55 so'rayapti. 55. Gap yo'q, mana ko'raverasizlar. Necha bo'lib qoldi savdosi aka? 20 ming qancha tushunman 20 ming. Aka, necha aytdingiz? 4,5dan 20 ming o'tib bering deyapman xayrga. Sovliqda ha? Qo'chqor. Qo'chqorcha 4,5dan 20 ming o'ting deyilyapti. Mana. Qo'chqorcha, qo'zi qo'chqor. Bu shoxdorlar qancha bo'lib qoldi sizdanmi aka? Qancha so'radi xaridor? 36 37. Qo'chqor urg'ochi. Qo'chqorda 36 37 berilmayapti. Necha bo'lsa oling dedingiz aka buni? Necha bo'lsa oling dedingiz? 4 bo'lsa oling. 4 milliondan bo'lsa oling deyilyapti mana. Echki bozorga ham o'tamiz hozir. Og'a, qo'zilarni ayting, qo'zilarni. Qo'zilarni ayting. Rais, qo'zilarni aytib yuboring. Rais 4dan deyapman. 4 milliondan aytilish. Aha. 2 million 300 qo'l so'radi. 2 million 300. Qo'chqor qo'zi hammasi. Qaysi o'tg'ilgan? Yo'q, yo'q. Katta to'xlilardan so'raganlar 200 qilyapti aka. 52. Berilmadi. Necha aytilishi? Bo'lmagan 5,5 ber deyapman aka. Bu qisirmikan, bo'g'ozmi? Sir aka. Qisir, gap yo'q. Kattagina ekan a? Demak, og'a, qo'zilar izi ko'pmi yo faqat shularmi? Qo'zlar izi ko'p. 2 million 300. Izi ko'p bo'lsa nomer qoldiraylik manzili bilan. 97lik 530 530 97 37 97. 37 yu 97 raqamga qo'ng'iroq qilaverasiz. Xullas, izi ko'p. Bego bitta odamnikimi? Ha. Qisqasi katta qo'ylardan ham bor-da. Manzil Qumqo'rg'on gidrozi. Manzil Gidrouzelda azizlar. Farhod akani qishlog'ida, ha? Gap yo'q. Farhod akaning shu akasining qo'ylari gap yo'q, ko'raverasiz. Demak, bobo savdosi qancha bo'lib qoldi qo'zilarda? Savdosi 24. Gap yo'q bobo. Siz har doim bir chiroyli chiroyli qo'ylardan olib chiqasiz, ham bunda antikorlari ham bor-da. 8 kelyapti. 24. 38 olmayman. Ket bermadi. Necha bo'lsa berasiz? Berilmadimi? O'taman hozir aka. Baba, 30 nechiga bermadingiz buni? 38 to'qlida. Mana azizlar, 38 ga berilmaganlardan ko'raverasiz. Aka, qancha olib qoldi? Ayt, qancha qoldi? Gap. Gap. Aka, mayli, o'zingiz ko'rinmaysiz. Odamlarga mol qizig'ida. Boshqa 2,5 bo'lib qoldi. Qo'chqor urg'ochi. Qo'chqor qo'zi. Qo'chqor qo'zi 2,5 ga berilmagan. O'zini mana Necha baho qo'ydingiz? Qo'ydirsa berib ham beradi yani. Aka, necha baho Sal qo'ydingiz? chiqsa berib ham beraman. Baho 3 qo'yib o'tiribmiz. 3 baho qo'yilgan, gap yo'q, ko'raverasizlar. Demak, ma taka akalar qaysi baraka, sovliq baraka bo'ldimi? Baraka 5 million olindi shu. Sovliqmidi? Sovliq. 5 millionga qisirmadi bo'g'ozmi? Qisir. Qisir ha? Qisir. Gap yo'q mana. Sotganga ham olganga ham barakali bo'lsin deb qolamiz. Qaytarib sotamiz. Kakaydi bozorida savdo avjida. Iskanbojani mashina bor. Samantoq. Baba, echkilar sizlardanmi? Baba. Bular sizlardanmi? Ha, bu qora qancha bo'ldi katta? Takada ular. Qancha so'radi xaridor? Qaysini? Qorani mana ular. Ha, uni hozir 2,5 so'rab turibdi. Bermadingiz. Qayerda echkilar, takalari bor? Bu Surxondaryonikida. Yo'q, endi tuman aytiladi-da baba. Jarqirg'on tuman Surxon Gidrozeldan kelyapti. Surxondaryo ham katta joyda. Ko'klar qancha bo'ldi baba? Ko'klar ham shu narx bo'lyapti. Shu narx 2,5 dan. Ko'raverasiz. Demak, 2,5 dan tepaga chiqsa beraveradi bobasi. To'g'rimi? Gap yo'q mana. Azizlar, echkiloqlarni so'raganlar juda ham ko'p. Bu og'a qancha so'radi echkini? 2 million so'm. Berilmadi, ha? Yo'q, bermayapti. Qisirmakan bo'g'ozmi? Ma'lum deyapti dashta. 2 millionga berilmadi. Og'a necha aytdingiz bunga? 2,5 aytilishi. Kattagina ekan. Ko'raverasiz. Uloqlar qancha bo'lib qoldi aka? 1 million 200. Bunisi 1 million aytilishi. Bozor necha ko'taryapti? 750 dan bozor ko'tarib turibdi, gap yo'q. Azizlar, mana bizda Surxondaryoda bozor shunaqa qizg'inda. Odam juda ham gavjum. To'g'ridan to'g'ri narxlarni nechiga olingan ekan og'a? Nechiga olindi? 8 million 200 ga yina bo'lami? Ye, gap yo'q. Kattagina qo'y ekan. Qo'chqorcha urg'ashi. Qo'chqor ekan bola. 83 ga. Zo'r narx mana. Sotganga ham olganga ham barakali bo'lsin. Qo'y ham semizgina yetib bor ekan. Bu qancha bo'ldi? Aha. 42 ga zo'r narx azizlar, yetib bor ekan. Qo'chqorchada ha? Gap yo'q. Qo'zi qo'chqor, ko'raverasizlar. Uloqlar qancha bo'lib qoldi uka? Uloq 700 mingdan bermadim. 700 dan bermadingiz. Qaysi birini? Mana budimi? Qorani. Echki qancha bo'ldi echki? Sizda savdo qanday aka? 1,5 deb turibman. 1,5 aytilish. Takada. Ha, taka. Bo'lishini qancha deysiz? Birov bo'lsa berib beramiz. 1 million bo'lsa? Bular izi ko'p, ha? Bular qancha bo'ldi kattasi? 1 million 200 ming. 1 million 200 ga. Echkilar. Ko'raverasiz. Rahmat. Yana bozordagi narxlarni yoritib, uloqlardan so'raganlar ko'p. Baba, qancha bo'lib qoldi uloqlar? 700 dan bo'ladi. 700 mingdan. Bermadingizmi? Bermadim. Sal chiqsang olasan dedim. Sal tepaga chiqilsa baraka 700 dan azizlar. 700 dan mana berdim. Erkak urg'ochi. Ha. Taka urg'ochi. Erkak urg'ochi aralash ko'raverasiz. Taka. Gap yo'q, baba, savdongizni bersin. Rahmat, salomat bo'ling. Mana. Azizlar, qo'zilardan so'raganlar uchun bir suru qo'zi ko'rsatib o'taman. Qani, sizlardanmi aka? Qayerda qo'zilar? Sheroboddan kelyapti. Bu qo'ra ham sizdanmi? Demak, ikkita qo'ra. Aka bo'ldi, o'zi tushunmaysiz. Aka, qo'chqor urg'ochi aralashma. Sizdanmi aka? 36 dan aytilishimi, bo'lishimi? 36 dan aytilishi bo'lyapti. Xo'p, Sherobodni qo'zilari. Ha. Qaysi oy tug'ilgan bular? Bular yanvar, fevralda tug'ilgan. Yanvarda, fevralda tug'ilgan qo'zilar. Demak, bu yerda nechta bor hozir? 50 ta bor narag'i. Yillik dona. Izi ko'pmi uyda? Bor. Ha. Taqalganini ish qilib berasiz. Aka, bir chiroyli narxni belgilaylik, nomeringizni qoldiraylik, xaridorlar aloqaga chiqaveradi. Taqalgan, ayting. 3,5 emas, 3 million 400 dan beramiz. 34 dan. Ha. Yana ham kelishamiz. Sovliq ham bormi orasida? To'g'rimi? To'g'ri. Shunisi ham ichiga 3 million 400 dan. 34 dan baraka nasib. Nomer qoldiramiz, ayting. 93lik. Azizlar, Sherobodlik Cho'pon akani raqamini qoldiraman 93 kodi bilan. 768 768 77 87. 77 87 raqami Hammasi 40 qo'zilar. Qo'ng'iroq qilib 40 qo'zi olaman deganlar bo'lsa, mana Surxon Obzor kanalini aytsalaringiz kelishtirib berishadi mana. Bu yoqda ham bor, bu yoqda ham bor. Surxon Obzor kanali aka, rahmat. Xo'p. Olti aka. Qayerdagi bu? Termiz, Surxondaryo. Surxon Obzor. Taka qancha bo'lib qoldi aka? Olindimi? Nechiga? 3 million. Mana kattagina ekan, ko'raveradi. Echki uloqlardan, takalardan. Ha, Surxon Obzor. Нормально? Og'a, bu suti bor echkilar ham bormi? Suti bor ham bor ha. Hozir mana efirdagilar ham so'rayapti-da. Ha. Qancha bo'lyapti savdosi? Bolasi ayrilgani bor. Oqmi? Oq ha. Qancha bo'lyapti savdosi o'sha? 16 gacha bor savdosi. 1 million 600 gacha. Ha, 1 million 600. Aha, bermadingizmi? Yo'q, bermadim. Yana bolalari bor ana u yoqda ikkidan so'rayapti. Ey, bir yerda turibdi katta qora echkilar. Aha. Qanchadan beraverasiz ular? Kelishtiramiz. Kelishtirasiz-a? Ayri bor emas, molni kelishtirib beramiz. Demak, manzil bilan nomer qoldiraylik unda. Ha. Manzil Qo'ng'iroq Qora turba. Qora turba, aha. 93lik. Xo'p. 38. Boshdan ayting-da, boshdan. 93lik. 93 kodi bilan 38. 38 96 93. 96 93. 93 raqamga qo'ng'iroq qilaverasiz. Kimning echkilari bular? Islom aka. Qora turbadan. Kim kerak? Ha? Kimga eshitsam kerak. Albatta. Eshmatboy Toshxonboyniki. Mana ko'raverasizlar, 5 ta olganga bittasi bonus echki uloqlardi. Ko'raverasizlar. Farhod aka, qaysi savdo bo'lyapti? Mana savdo bo'lyapti, mana. Aha. Mana sarka. 3 yoshar sarka savdo bo'lyapti. Mana 3 yoshar sarka savdo bo'lyapti. Qaysi bo'lyapti aka? 3 yoshar sarka. Qo'zida. Erkak murg'achimi? 3 millionga. Bu sarka. Bizni oshlar bu. Aha. Bizni yaqinda 17 yilligini bo'lyapti, oshnalarga savdo qilyapti, bachalarga. Boqiladi demak. Shunaqa. Gap yo'q, mana ko'raverasiz. Bir qumda. Sotuvchi aka necha bo'lsa oling dedingiz buni? Bular 3 million qilyapti. Xo'p, siz necha aytdingiz? 32, 33. Ha, shunday aytganmiz. Urg'ochida. Urg'ochi. Urg'ochi ko'raverasiz. Gap yo'q. 2 million 200 bermay o'tiribman qo'lini. Baba, siz xaridormi, sotuvchimi? Sotuvchiman. Sotuvchisiz, ha? Sotuvchi irg'achi qo'zi. Aha, 2 million 200 ga bermadingiz. Bermadim. Qancha aytyapsiz bunga? Nima? Uchov deyapman, endi kelishtirib oladi. 3 million aytilishi kam bor mana bobomizda qo'zisi. O'shaqa ham bo'ladi, buchaqa ham bo'ladi. Fevral, mart qaysi oy tug'ildi bu? Fevral, mart, yanvar qaysi oy tug'ildi? Yanvarda tug'ilganda. Yanvarda tug'ilgan. Ko'raverasiz. Azizlar, mana echkiloqlar qatori bu yerda boshlangan. Endi Qurbon namozi oldi hamma bozorda azizlar. Mana odam ko'pligiga e'tibor berasizlar. Odamlar ko'pligiga e'tibor berasizlar. Juda ham ko'p azizlar. Juda ham ko'p. Gap yo'q. Azizlar, 6 million 500 dan berilmagan mana bu qo'chqorlar ko'rishlaringiz mumkin. Tilla boshlagan. E'tibor berasizlar, katta-katta qo'chqorlar. To'ylarga boshliq qilib jo'natishga ham bo'ladi. Demak, 3 tami bu yerda? Izi bormi, yo'qmi? Qayerda manzil? Ukraina 5-bo'limda izi bor deyilyapti. Nomer qoldirsakchi? Azizlar, to'y hasham marosimlarga oladiganlar uchun, vahodoshlarimiz uchun. Telefon nomeri yillik kodi bilan 072 39 95 raqamga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Bular shaka chiqqanmi nima? Shak qo'chqorlar endi choriga chiqadi, ko'raverasiz. Demak, 7 dan nari berib beraverasiz, ha? 7 dan oshsa beraman deyapti, ko'raverasizlar. Qo'zili qo'ylar qancha bo'lib qoldi aka? Qo'zili qo'ylar 7 mana. 7 aytilishimi? Qancha ko'tardi bozor? 6,5 dan bozor so'rab turibdi, ko'raverasizlar. Bu necha olib to'xla? 4 millionmi? 4 millionga azizlar, mana ko'raverasizlar, o'zbek. Hurmatli obunachilar, drobilkalarni optim joyini sizlarga ko'rsatib o'taman. Tornado drobilkalari. Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Dehqonobod mahallasidan ko'rishlaringiz mumkin. 2 million so'mdan alyumin atmotkaligi 160-170 voltdan yuqori kuchlanishga bemalol ishlaydi. 220 dan tepasiga zo'r ishlaydigan mis atmotkaliklari 2 million 300 ming so'mdan azizlar. Buyurtma beraverasizlar bemalol. O'zbekiston hududida dastlabki xizmati mavjud o'sha summaning ichida. Ko'rishlaringiz mumkin. Qolaversa ko'proq chorva bilan shug'ullanadiganlar uchun, ferma xonasi bor obunachilarimiz uchun mana sizlarga 15 kilovatlik drobilkalar. Bu ikkita komplektda bo'ladi. Mana shu press yutadigan bunker hamda bu обычный bunkeri. Ikkalasini bemalol komplektida xarid qilsalaringiz bo'ladi. Buning narxi 12 million 500 ming so'm bo'lyapti. Buning narxi.